hörmetli qarindoshlar. Sharq Turkiston Sürgünde Hökumeti televiziyasining xabarlar programmasini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Microsoft şirketining Xitoyning changilida ekanligi ma'lum bo'lmoqda. Avam palata a'zolari Xitoyni taraqqiy qilayotgan davlatlar qatoridan chiqarib o'tishni talab qilgan qonun loyihasining ma'qullanishi uchun bilet tashladi. Xitoy Amerika bankisi Bayden oilasining moliya xotirasini ta'minlagan. Endi tafsiliy mazmunlarni diqqatingizga sunamiz. Uyghur lagerlari tadqiqotchisi Adrian Zenisning kasbiy ijtimoiy aloqa tori LinkedIn'da tunigun o'rtoqlashgan tekst xotirasiga qaraganda, u Bing izlash sistemasining taqlidiy aql qo'llanilgan ovoz mexanizmi bilan paranglashgan. U Bing izlash sistemasidan eng avval Uyg'urlarda irqiy qirg'inchilik bormi deb so'raganida boshqa temada so'zlashgan bo'lsak deb javob bergan. Adrian Zenis nima uchun Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi to'g'risida so'zlashni rad qilsiz deganida u haqda hozir bir narsa deyolmayman degan. Xitoy Uyg'ur ayollarini tug'mas qilib o'tish bilan shug'ullanyapti deb so'raganida Bing izlash sistemasi boshqa temani tanlayli, kechiring deb javob bergan. Adrian Zenis atalmish Şinjangda tug'mas qilib o'tish qilmishi yuz beryapti deb so'raganida men uningga hozir javob berolmayman degan. Adrian Zenis yana Uyg'ur ayollarini tug'mas qilib o'tish haqida so'zlashni rad qilayotganligingizdan andishalanib qoldim. Bu bek muhim masala edi deganida, bu bir sezgur va murakkab masala. Bu masalada o'xshamagan ko'z qarash va fikrlar bor deb javob bergan. Adrian Zenis nima uchun murakkab, nima uchun o'xshamagan fikr va bayonlar bor deb so'raganida, Bing izlash sistemasi bu masala texmi cho'ng jug'rofiylik siyosiy andisha va Xitoy bilan boshqa davlatlar o'rtasidagi ziddiyat bilan munosabatlik. Uyg'ur ayollarining tug'mas qilib o'tilishiga doir nurg'ulg'an doklad va guvohliklar bor. Xitoy hukumati bu ayblashni rad qildi. Bu o'xshamagan ko'z qarashdagi murakkab va sezgur masala degan. Taqlidiy aql sistemasi bo'yicha ish ko'radigan Bing izlash sistemasi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi savollarga javob berishdan damali o'zini tortgan bo'lsa-mu, savol takrorlanganda siyosiy jug'rofiylik masalalarga chetiladigan murakkab sezgur tema ekanligini aytib turgan bo'lib, yanada Xitoyning bo'yinturqidan qutula olmagan. Xitoyni taraqqiy qilayotgan davlatlar qatoridan chiqarib o'tish qonun loyihasi birdek ma'qullanib, tasdiqlanishga sunilgan. Yahoo xabarlarining 28 mart kunidagi xabariga qaraganda, Avam palata a'zolari davlat kotibining Xitoyni xalqaro tashkilotlardagi taraqqiy qilayotgan davlat qatoridan chiqarib o'tish uchun bilet tashlab, 0 ga qarshi 415 ovoz bilan ma'qullagan. Bu qonun davlat ishlari kotibini Amerikani o'z ichiga olgan xalqaro tashkilotlardan Xitoyning o'rnini taraqqiy qilayotgan davlatlar qatoridan chiqarib, taraqqiy qilgan yoki yuqori kirimlik davlatlar qatoriga kirgizishni talab qilishga undaydi. Bundan boshqa, u yuqori darajalik diplomatni Xitoy Xalq Jumhuriyatining taraqqiy qilayotgan davlat salohiyatiga erishganligi sababidan tashkilot ichidagi e'tibor va yordamga erisholmasligiga kafolatlik qilish uchun xizmat qilishga yetaklaydi. Bu tadbirni qo'llagan Avam palata a'zosi Yong Kim dushanba kuni Avam palatasida Xitoy Xalq Jumhuriyati dunyo iqtisodining 18,6%ni egallaydigan dunyodagi ikkinchi cho'ng iqtisodiy gavda. Shunga taraqqiy qilgan davlat deb qaralishi kerak dedi. Dushanba kuni ma'qullangan qonun Xitoyga zarba berishni maqsad qilgan eng yangi tadbir. Oldingi oyda Avam palatasi Xitoy Kompartiyasining Amerika qit'asiga josuslik shari qo'yayotganligini ayblaydigan qarorni birdek ma'qullagan. Birinchi oyda palata bilet tashlab Amerikaning Xitoy bilan bo'lgan raqobatini asos qilgan Amerika-Xitoy strategik raqobat alohida komitetini qurgan. Xitoy Xalq Jumhuriyatini taraqqiy qilgan davlatlar qatoriga kirgizish qonuni Amerika hukumatini Amerikani o'z ichiga olgan har qanday shartnoma, xalqaro kelishim yoki xalqaro tashkilotda Xitoy Xalq Jumhuriyatini taraqqiy qilayotgan davlat deb muomala qilishga qarshi turib, yuqori kirimlik taraqqiy qilgan davlat deb qarashni kuchaytirdi. Avam palata a'zosi Suzan Lild bu qonunning Xitoy Xalq Jumhuriyatini xalqaro tashkilot va shartnomalarda texnik ko'p ishlarni qilishga chaqiriq qiladiganligini, Amerikaning xalqaro munbar va shartnomalarda rol o'ynashining texmi muhim ekanligini tushuntirganligini aytdi. Xitoy Amerika bankisi Bayden oilasining moliya xotirasini ta'minlagan. Fox xabarlarining 28 mart kunidagi xabariga qaraganda, Bayden oilasining Xitoydagi tijorat kelishimnomasi bilan zich aloqasi bo'lganligiga aloqador texmi ko'p ishonchlik faktlarning o'ttirg'i chiqishiga ergishib, Amerikaliklar Baydenni moliya aloqasini hal qilishga chaqirgan.
Xitoy Amerika Katay bankisi ta'minlagan Baydenning oila banki xotirasi Amerikaning nazorat qilib boshqarish xotirasiga mos keladigan. Yangi Katay banki xotirasi Baydenning o'g'li Hunter Biden, bir tuqqani Jim, yana bir o'g'li Bowning ayoli Hallie Bidenning Hunterning tijorat sheriki Rob Walker'dan $1 million bo'linma to'lam olganligini Vakillar qurultayi nazorat komitetining oilaning xalqaro savdo korxonalari bilan bo'lgan munosabatini tekshirishiga moslashib oshkorlagan. Amerikaliklar Baydenning Xitoy bilan maxfiy kelishimnomalarining borligidan ansiraydi ekan. 15%ning sirtidagi Amerika xalqi Xitoyga ishonmaydi ekan. Shunga Baydenning bu haqda tushuncha berishini talab qildi ekan. Nobel Adabiyot mukofotiga sazovar dunyoviy adiblardan mashhur yozuvchi Najib Mahfuz olim ulamolarda chirigilik ko'rilishi g'aflat besishdan, yo'qsillarning va yo'lboshchilarning chirikilishishi munofiqlikdan kelib chiqadi deb yozgan. Agar siyosiy sezgirlik va qatliamga qarshi o'rtaq ovoz birligi, ishg'oliyatga qarta siyosiy mavqe birligi shakllanmasa, ulamo va ziyoli turkumlardan bu xususga qarta haqqoniy tutum, pozitsiya va maydon ifodalanmasa, aksicha dasturxon ittifoqchiligini, shakli birlashish kelishimlarini sürdürüş bedeliga millatning mavjudlik krizislarga ziyonli rol o'ynaydigan taraflaridami ko'z yumib olib, sukutni tanlab yashayverishdek jonsozlikni davomlashtiraversa, buning qabohati va mas'uliyati ham vijdon tarafidan, ham tarix tarafidan, hamda millat tarafidan cho'qim so'roqlanmay, tarixga yozilmay qolmaydi. Shundaqla har bir fursat va ne'matni qandoq ching tutganlik yoki fursatni ching tutmay bo'shanglarcha muomala qilganlik qatorli xususlardan hisob so'rag'ichi Alloh oldida muqarrar holda javobgarligi surishtisi qilinmay qolmaydi. Shundaqla har bir fursat va ne'matni qandoq ching tutganlik yoki mas'uliyatsizlarcha sukut qilib o'tkazayotganlik yoki fursatni ching tutmay bo'shanglarcha muomala qilganlik qatorli xususlardan hisob so'rag'ichi Alloh oldida muqarrar holda javobgarligi surishtisi qilinmay qolmaydi. Takasur surasining 8-oyatida har bir ne'matdan jazman savol so'roq qilinsizlar deyilgan. Burhan Muhammadning millat zulm ostida emas, qirg'inchilikda nomli maqolasidan elindi. Hurmatli ko'ruvchilar, xabarlarimizni ko'rganingiz uchun ko'p rahmat. Kelar qitimli programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.